Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sizlar bilan hozir 2015-yilda barpo etilgan bog'damiz. Bu yer asosan o'rik va shaftoli bog'i. Hozir sizlarga o'rik ko'rsataman. Bu bog'i ajoyibligi buni berilgan formasida desa bo'ladi. Bu usul bizda juda kam tarqalgan usul, shakl berishi. Chetda buni usulni palmetta usuli deyishadi. Daraxtga palmetta usulda shakl berish deyiladi. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, daraxtga hech qanaqa ustunlar qo'yilmagan. O'z danakliklarga stol ustunlar, simlar qo'yish tavsiya qilmagan bo'lardi men ham. Va mana ko'rib turibsizlar, 3 ta lider, bitta asosiy, ikkita yondan 3 ta lider chiqariladi va shu asosda tarbiyalab boriladi daraxt. Mana ko'rib turibsizlar, bu xuddiki misoli devor bo'ladi. Mana yondan ko'rgan bo'lsak, mana devor daraxtni mana ko'rayotgan bo'lsangiz, daraxtni ikki yon boshiga deyarli ko'cha chiqmagan. Ko'cha shoxlari mumkin yarim metrgacha chiqishi mumkin xolos. O'shanda mana ko'chat orasi, agat orasi 4 metr, ko'chat orasi 2,5 metr qilingan. 2,5 metrda mana daraxtlar sekin yig'iladi. Mana 7 yil daraxt bo'lgan bo'lsa ham hali unaqa aralashib ketmagan. Orasi 4 metr bo'lgani va yonidan bor yo'q 1,5 metr daraxt chiqqani hisobiga bemalol texnika ham ishlay oladi. Shuning uchun men sizlarga shu usulni ham tavsiya qilardim. Shunda 1 gektarga 1000 ta ko'chat ekish imkoniyati mavjud. Hosildorlik ham o'z-o'zidan ko'payadi bu natijasida.